Yurtimizda faoliyat yuritayotgan Saxovat va Muruvvat internat uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pansionatlari Davlat bojxona qo'mitasiga biriktirildi. Bu haqdagi tegishli qaror O'zbekiston prezidenti tomonidan imzolandi. Hujjatning mazmun-mohiyati va unda belgilangan tushuv va boshqa vazifalar hozirgi sharhimizda. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tub islohotlar doirasida xalqparvar davlat yaratish, inson qadrini ulug'lash, mehr va yordamga muhtoj aholini qo'llab-quvvatlash eng ustuvor yo'nalishlar qatorida belgilangan. Bugungi kunda yurtimizdagi 7 ta saxovat va 28 ta muruvvat internet uylarida 9300 nafar shaxslar vasiylikka olingan bo'lib, shundan 852 nafari keksalar, 6400 nafari nogironligi bo'lgan erkaklar va ayollar hamda 2000 nafari nogironligi bo'lgan bolalardan iborat. Davlatimiz rahbarining saxovat va muruvvat internet uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pansionati faoliyatini rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori. Ushbu muassasalarda tibbiy, ijtimoiy va maishiy xizmatlar ko'rsatishning yangilangan tizimini joriy etishga qaratilgan. Tibbiy, ijtimoiy muassasalarda yolg'iz keksalar va nogironlik bo'lgan shaxslar davlat tomonidan to'liq ta'minotga olingan bo'lib, ularga bu yerda sifatli, malakali tibbiy ijtimoiy xizmatlar ko'rsatib kelinmoqda. Oziq-ovqat ta'minoti, dori-darmon ta'minotini muntazam ravishda oshirib borish choralari amalga oshirilyapti. Xonalar pokiza, sharoitlar juda ham yaxshi bo'lgan. Hayotdan zavqlanib, ertagalik kunga yana ham yaxshi hayot kechirishga intilishlari kuchayapti. Prezidentimizning qarori bilan mana shu saxovat, muruvvat uylari faoliyatini yanada rivojlantirishni zamini yaratildi. Bu qarori natijasida saxovat, muruvvat uylari rivojlanishi yangi darajaga ko'tariladi. O'sha yerda davlat ta'minotiga olingan 9300 nafardan ortiq yolg'iz otaxonlar va nogironlik bo'lgan shaxslarni hayot kechirish sifati yanada yaxshilanadi. Qaror bilan Vazirlar Mahkamasi, Sog'liqni saqlash vazirligi, Davlat bojxona qo'mitasi va tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligining saxovat va muruvvat internet uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pansionatini Davlat bojxona qo'mitasiga biriktirish to'g'risidagi taklifi ma'qullandi. Davlat bojxona qo'mitasi ushbu tibbiy ijtimoiy muassasalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, nogironligi bo'lgan shaxslarni tibbiy yordam va zarur dori vositalari bilan ta'minlash, tibbiy ijtimoiy muassasalarda vasiylikka olingan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar uchun qulay shart-sharoitlar yaratish, ularni protez, ortopediya moslamalari va reabilitatsiya qilishning texnik va gigiyenik vositalari bilan ta'minlash, vasiylikka olingan nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy moslashtirish va ularga o'z qiziqishlaridan kelib chiqib kasb-hunar o'rgatish bo'yicha zarur sharoitlarni yaratish kabi ishlarda tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligiga ko'maklashadi. Bundan tashqari, hujjatga asosan tizimli kamchiliklar aniqlangan 25 ta internat uylari infratuzilmasini yaxshilash va moddiy texnik bazasini mustahkamlash bo'yicha yo'l xaritasini tasdiqlash, bojxona organlariga biriktirish va saxovat va muruvvat internat uylari bilan ishlash bo'yicha alohida bo'lim tashkil etish, qo'shimcha moliyalashtirish tizimini joriy etish maqsadida qo'mita maxsus jamg'armasiga tushayotgan mablag'lar taqsimotini qayta ko'rib chiqib, internatlarga homiylik sifatida yo'naltirish, bojxona organlari tomonidan davlat daromadiga o'tkazilgan internat uylarining ehtiyoji uchun zarur bo'lgan tovarlarni ularga beg'araz berish amaliyotini joriy qilish, shuningdek internat uylari faoliyatini raqamlashtirish orqali shaffof va ochiq tartibda olib borilishini yo'lga qo'yish, nogironligi yengil va o'rta bo'lgan bolalarni jamoatchilik bilan ko'proq muloqotda bo'lishini tashkillashtirish bo'yicha zarur chora-tadbirlarni belgilash nazarda tutildi. Saxovat va muruvvat internet uylarida hududida 2023-2024 yillarda video kuzatuv moslamalari to'liq o'rnatiladi va integratsiya qilinadi. 2022 yil 1 oktyabrdan boshlab tarbiyachilarni har yili kamida bir marotaba malaka oshirish kurslarida o'qitish tartibi joriy etiladi. 2023 yil 1 iyunga qadar ruhiy va jismoniy rivojlanishda kamchiligi bo'lgan shaxslarning zamonaviy abilitatsiya va reabilitatsiya muolajalaridan o'tishi uchun zarur texnologik sharoitlar yaratiladi. Bunda ambulator sharoitda davolanayotganlar uchun yangi pedagogik va innovatsion texnologiyalarga asoslangan dasturlar joriy etiladi hamda ota-ona yoki vasiylarga maslahat yordamlari ko'rsatiladi. 2022 yil yakuniga qadar hamda kelgusida har yili kamida bir marotaba saxovat va muruvvat uylarida vasiylikka olingan shaxslar navbatdan tashqari dispanserizatsiyadan o'tkazilishi tashkil etiladi va natijasiga qarab ular uchun manzilli tibbiy profilaktik tadbirlar amalga oshiriladi. Shu bilan birgalikda qaror doirasida muruvvat uylari tarbiyachilarini Xalq ta'limi vazirligi bilan birgalikda
birgalikda har yili malaka oshirishlarini ta'minlash nazarda tutilyapti. Sog'liqni saqlash vazirligi bilan birgalikda esa ularni navbatdan tashqari har yili 2 marta dispanser ko'rigidan o'tkazish hamda dispanser ko'rigining natijasiga asoslangan holda ularni chuqurlashtirilgan o'sha davolash hamda profilaktik tadbirlar amalga oshiriladi. 2022-yil yakuniga qadar tibbiy ijtimoiy muassasalarda keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarning sport turlari bilan shug'ullanishi uchun zarur bo'ladigan sport asbob-uskunalari, jihozlari va boshqa inventarlar bilan ta'minlanadi. Har yili 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlab Muruvvat bolalar uylarining tarbiyalanuvchilari o'rtasida respublika miqyosida sport musobaqalari uyushtiriladi. Har chorakda tibbiy ijtimoiy muassasalarda vasiylikka olingan keksalarning teatr, konsert va muzey larga tashrif buyurishi hamda taniqli yozuvchi va adiblar bilan madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilishi tashkil etiladi. 2022-yilda Namangan viloyatining Saxovat internet uyi hududida ushbu muassasaning cheklangan shtat birliklari doirasida nuroniylarni bo'sh vaqtini samarali tashkil qilish maqsadida kunduzi xizmat ko'rsatuvchi 50 o'rinli keksalar bog'i tashkil qilinadi. Ushbu amaliyot Finlandiya, Shvetsiya, Rossiyada keng tatbiq etilgan bo'lib, keksa yoshdagi shaxslarga kunduzi tibbiy muolajalar hamda maishiy xizmatlar mutaxassis tomonidan amalga oshiriladi. Keksaygan chog'ida umr yo'ldoshini yo'qotgan, turmush o'rtog'ini yo'qotgan, yolg'iz bo'lib qolgan ota yoki ona uyda o'zi yolg'iz qoladi, otaxon yoki onaxon. O'zi bilan gaplashadigan insonni qidiradi, suhbatdoshini qidiradi. Mana shu yolg'izlik muammosini hal qilish maqsadida Namangan Saxovat uyi negizida keksalar bog'chasi tashkil qiladi. Bu yerda ertalab kelib, kechki payt ketish mumkin. Eng asosiysi bu yerda o'z tengqurlar bilan ko'rishadi. Gaplashadigan odamlarni topadi, o'ziga o'xshab fikrlaydigan odamlarni. Xizmat ko'rsatgan san'atkorlar bilan, ajoyib yozuvchilar, shoirlar bilan uchrashuvlar, turli xil ekskursiyalar qiladi. Natijada ularda hayotida qiziqish paydo bo'ladi. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida tashkil etilayotgan 300 o'rinli muruvvat nogironligi bo'lgan bolalar uchun internet uyi ajratilgan mablag' doirasida ayollar internet uyiga moslashtiriladi. 2022-yil 1-oktabrga qadar ushbu ayollar internet uyini qurish yakuniga yetkaziladi va foydalanishga topshiriladi. 2022-2025-yillarda Saxovat va Muruvvat internet uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pansionatining moddiy texnik bazasini mustahkamlash bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Unda belgilangan vazifalarning ijrosi natijasida internet uylari 12 turdagi zamonaviy protezlash, abilitatsiya va reabilitatsiya jihozlari hamda maishiy texnikalar bilan ta'minlanadi. Shu bilan birgalikda bu yo'l xaritasida bolalar muruvvat uylarida tarbiyalanuvchi bolalarga sportni rivojlantirish vazirligi tomonidan ko'mak berilib, ularga sport anjomlari, uskunalari xarid qilib olinib, jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish imkoniyatlari paydo bo'lyapti. Bundan tashqari, Muruvvat bolalar uyida tarbiyalanuvchi bolalar o'rtasida sport musobaqalari o'tkazilib, turli xil ularga tadbirlar ham tashkil etib borilishi nazarda tutilyapti. Bundan tashqari, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bilan birgalikda shu muassasada vasiylikka olinganlarni kasbiy qiziqishidan kelib chiqib turib, oshpazlik, sartaroshlik, to'quvchilik, tikuvchilik va boshqa kasb hunarlari o'rgatiladi. Qarorda ko'zda tutilgan tadbirlarni amalga oshirish uchun 2022-2025-yillarda 179 milliard so'm ajratish ko'zda tutilgan. Shundan Davlat bojxona qo'mitasining jamg'armasidan 151.4 milliard so'm hamda mahalliy byudjetdan 26.3 milliard so'm ajratiladi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu qaror tibbiy ijtimoiy muassasalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash orqali ularni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashga qaratilgan.